Qani sekin borib peshonasidan silab ko'ringchi. Yeyotgan paytda. Ha, bo'ladi, yaxshi. Ha. Yo. Slivering. Ha, slivering. Yo, mana silamasin. Bo'ldi. Yo'q, kerak emas. Mana, qara. Shu tashqarida tushib qovatsizlar. Oynaning oldidan qochinglar. Eshikni oldiga o'tib olinglar. Qani peshonasidan sekin silamoqchi bo'lib turing, bu yoqqa qarab o'tish endi. Ha, mana shu qara. Agar albatta bu hammasi rost, yo'q, bu narada. Kamera motor nachli. Yes, motor. Menga London, Dubaylarni va'da qilishgan bo'lishlariga qaramasdan, menga London, Dubay, Parijlarni va'da bermasdan qaramasdan, dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysanmi? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysanmi? Ha, unda eshit. Unda eshit. Maksimum qilib beraver, Nurik shotdan qo'lingda. Yaqqa kir azgina. Buniyat oynani oldi tushib qolma, ko'rinib qolasan. Bo'ldimi gap? Liqillatib o'tiring, oyoq ishlayapmiz. Na ichida. Ismator. Na ichida. Menga London, Dubaylarni va'da qilishgan bo'lishlariga qaramasdan, menga London, Dubay, Parijlarni va'da qilishga qaramasdan, dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Svet o'ynayapti. Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysanmi? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysan, yaxshi qilding. Eshit. Ha, unda eshit. Ha, unda eshit. Stop. Esmator. Na ichida. Menga London, Dubaylarni va'da qilishga bu qaramasdan, menga London, Dubaylarni va'da qilishga qaramasdan, dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysanmi? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysam? Ha, unda eshit. Unda eshit. Stop. Yes, motor. Nachiri. Menga London, Dubaylarni va'da qilishlariga qaramasdan, menga London, Dubay, ularni va'da qilishga qaramasdan, dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysanmi? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysanmi? Unda eshit. Unda eshit. Stop. Dur. Tortingsan. Na ichida. Bilasiz. Agar albatta bu hammasi rost bo'lganida edi. Agar albatta bu hammasi rost bo'lganida edi.
Aslida esa so'nggi yilimni sivilizatsiyadan ancha orqada qolgan qishloqda o'tkazdim. Aslida esa so'nggi yillarimni sivilizatsiyasi qolib ketgan qishloqlarda o'tkazgan edim. O'tirib ol. Menga London, Dubaylarni va'da qilishlariga qaramasdan Dubaylarni va'da qilishgan edim. Dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Dardimni senga aytmasam kimga aytaman? Bu qishloqqa qanday kelib qolding deysanmi? Bu qishloqqa qachon kelib qolding deysanmi? Ha, unda eshit. Unda eshit. Stop. Yes, motor. Nasıl? Ben seni. Ben seni. Yine bir tort değil mi? Ben seni. Yine bitti. Git. Yine bir tort verin. To'xtab ko'zimni ochgan deysa. Xursand bo'lib gapiraman-a? Yo'q, xafa bo'lsam. Yo'q, xafa bo'lmang. Eh, xafa ham emas. Nima desa bo'ladi? Nidovolen bo'lib gapirasiz-da. Eh, o'shanda nimaga rozi bo'lganimni bilganimda edi. Yo'lda ichgan shampan ta'siridami, eski mashinaning chayqalib yurishidami qattiq uxlab qolibman. Mashina to'xtab ko'zimni ochgandingiz, ko'zimni ochgandi. Nima? Ko'zimni ochdim. Kamera motor nachili. Eh, o'shanda. Eh, o'shanda. Nimaga rozi bo'lganimni bilganimda edi. Nimaga rozi bo'lganimni bilganimda. Yo'lda ichgan shampan ta'siridami? Yo'lga ichgan shampan ta'siridami? Eski mashinadan chayqalib yurishidanmi? Eski mashinalar chayqalib yurganida qattiq uxlab qolmandi. Mashina to'xtab ko'zimni ochganimda esa. Mashina to'xtaganda ko'zim ochganimda edi. Esa. Stop. Motor. Nachili. Mashina to'xtab. To'xtab. Ko'zimni ochganimda esa. Ko'zimni ochganimda esa. Stop. Ya. Smator. Kuzumga uraman. Nachili. Voy sara. Qo'rqib ketding. Orqaga. Qoldi. Bo'ldi. Bitta. Yana bitta. Bo'ldi, bo'ldi. To'xtat. Insal makro. Motor yes. Kamera motor nachili. Xurak. To'xtat, demak. Yana bitta. Yana bitta. Ure. Ya bitti. On kol mu lan? Uuuuh. Tak. Uyuğam gitmeyin. Daha şey uklu oraya. Uyuğam mı? Uklayın. Uyuğam gitmeyin. Şey.